Azamat, deyarli har kuni yo'llardagi noxush holatlar haqidagi xabarlarga duch kelamiz, eshitamiz va tabiiyki bu dilimizni xira qiladi. Buning sababi esa ko'pincha ayrim haydovchilarning e'tiborsizligi, piyodalarning beparvoligi, yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi, mavjud qoidalarni mensimasligidandir. To'g'ri aytasiz, monitor orqali ham ko'rib turibmiz, juda ham bir ayanchli holat yuzaga kelgan va aynan mana shu hodisa haqida Farg'ona viloyatining Farg'ona tumanida ikki insonning bevaqt o'limiga aynan mana shu hodisa sabab bo'ldi. Ayanchli yo'l transport hodisasi albatta. Viloyatdagi muxbirimiz lavhasida mazkur ko'ngilsiz holat haqida so'z boradi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Farg'ona tumani Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Farg'ona Hamzaobod avtomobil yo'lining 16-kilometrida Lacetti avtomobili o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib, chapga qayrilayotgan Matiz avtomobilini orqa tarafidan urib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Natijada Matiz salonida yong'in chiqqan hamda mana shunday dilni xira qiluvchi manzara yuzaga kelgan. Matiz avtomashinasining orqa o'rindig'ida bo'lgan 2 nafar ayol hodisa joyida vafot etgan. Shuningdek, mazkur Matiz avtomashinasining haydovchisi va uning oldi yo'lovchi o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchisi shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur avtomobil yo'li davlat ahamiyatidagi yo'l bo'lib, ko'cha suvni yoritilmagan holatda yo'l belgilari va yo'l chiziqlari mavjud. Avtohalokatdan so'ng Lacetti haydovchisi tibbiy tekshiruvdan o'tkazilgan hamda tekshiruv xulosasiga ko'ra uni spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlangan. Hozirda holat yuzasidan dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.